Yaratganim, o'g'limni o'zingni ilohiy devoring bilan o'rab qo'y. Sen uni har bir qadamini, harakatini ko'rib turibsan. Unga soya bo'l, qo'riqchi bo'l, qalqon bo'l. Uzoqda bo'lsa ham yovuz odamlardan, qo'rqinchli xatolardan asra. To'satdan keladigan balolardan yiroq qil. Uni boshidan bir tola soch ham to'kilmasin. Sen meni eshityapsan. Mehribonim Arslonimni hayotim ma'nosi, o'g'limni baxtini butun qil. Rizqini kengaytir, barakasini ziyoda et. Pahlavonimni doim el ichida aziz, e'zozli, mukarrama qil. Tangrim, o'g'limni qo'lidagi har bir narsaga baraka ber. Niyatlarini xayrli qilgin. Har qadamida omad, halollik, osonlik hamrohi bo'lsin. Yaratganim, sen barakangni hech kim to'sa olmaydi. Faqat